Mana shu kabi reyd tadbirlarining o'tkazilishi transport harakati bilan bog'liq ko'ngilsizliklarning oldini olishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Afsuski, ayrim haydovchilarning e'tiborsizligi va yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilmasligi musibatli yakun topishi mumkin. Andijon viloyatining Andijon tumanida ana shunday avtohalokat yuz berdi. Kobalt rusumli avtomashina haydovchisi asosiy yo'ldan kelayotgan Damas'ga yo'l bermasligi natijasida to'qnashuv yuz bergan. Voqea tafsilotlarini muxbirimiz Gulzira Rustamova so'zlab beradi. Oldi tomoni majaqlangan avtomashina ustidagi qizil dog'lar 3ta avtomashina to'qnashuvi natijasida yuzaga kelgan. 19:30lar chamasi Andijon tumani 5 Pahlavon mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi avtoyo'lda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Shikastlangan Damas ichidagi haydovchi chap oyoq boldir qismi suyagi yopiq sinishi, yo'lovchi esa bosh chanoq qismining yopiq sinishi, ko'krak qafasining ezilishi, chap oyoq son qismining tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Ushbu yo'l transport hodisasini kelib chiqishiga 1940-yilda tug'ilgan 82 yoshli Kobalt rusumli avtomashina haydovchisi asosiy yo'ldan kelayotgan transport vositasini o'tkazib yubormasdan 2 darajali yo'ldan chiqib yuborishi natijasida Damas rusumli avtomashina bilan hamda keyingi 2 Damas rusumli avtomashinalari bilan to'qnashuv sodir etgan. To'qnashuv natijasida Damas rusumli avtomashina old o'rindig'ida bo'lgan ayol yo'lovchi hamda avtomashina haydovchisi og'ir turdagi jarohat olib shifoxonaga olib ketilgan. 82 yoshli Otaxon o'z boshqaruvidagi Kobalt avtomashinasini ichki yo'ldan asosiy yo'lga chiqishda e'tiborsizligi oqibatida asosiy yo'lda harakatlanayotgan transport vositalarini o'tkazib yubormagan. Buning natijasi ayanchli tus olgan. Hozirda mazkur holat bo'yicha tergov jarayonlari olib borilmoqda. O'rganishlarga ko'ra, Kobalt haydovchisi avval qoidabuzarlik sodir etmagan. Ko'rinadiki, birgina e'tiborsizlik o'ziningina emas, boshqa haydovchilarning ham hayotiga xavf solgan. Gulzira Rustamova, Nasibilla Turjonov, Zamon Informatsion dasturi uchun.